Voy do'stlar, qaranglar, ne dedik obunachilarga deb hozir akamiz 6 ta qurani obunachilarimga tayyorlab qo'ydi. iPhone hammi? iPhone ham. Va- iPhone 11 ga 17 qilingan, to'g'risini aytamiz. 6 ta ko'ra ne dedik obunachilar uchun deb yozib chiroyli qo'yganmiz. Nima ish qilasiz aka? Biz ne dedik, Nodirbek? Biz asosan qiladigan ishimiz газоблок, пеноблок apparat sotamiz. Ha, bekor yurish o'rniga газоблок, пеноблок apparatlar O'zbekiston bo'ylab, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistongacha ham доставка miz bor. Olib borib o'rnatib, mana shunaqa газоблок chiqarishni o'rgatib qo'yamiz. Давай, o'rgatamiz. Undan tashqari, Nodirbek, bizda sohamiz ko'p. Faqat O'zbekistondan ishlab chiqarganimiz uchun o'zbeklar bir-birini поддержка qilish uchun bitta like, yaxshi komment yozib qo'ysalar, hech hech kimdan kimga hech narsa gap ketmaydi. Qani, Undan qanaqa tashqari ketyapti? пеноблок apparatlarimiz ham bor. 700 dollar, 800 dollar. Qarangda, Ha. nomer qoldiraylik. Hamma yozsin, aloqaga chiqsin. Hamma yozsin, aloqaga chiqsin. Pastdagi profil, meni profilim, karbasi qiling. Agar 100 mingta obunachi bo'lsa, 10 yigit подарка qilaman. Yana Ha, originalda. keyin Nodirbek. Ha. Hozir rosa modada bo'lgan tom suv o'rniga loy suv qilinadi. Pina Oo, suv mana, apparati 300 dollar. Nodirbekdan 850 dollar qilaman, плюс доставка ham qilib beraman. Lekin aka, qo'raga gap yo'q. Obunachilarning otda Hammasi siz uchun. Otni ko'rdingiz a? Otni ko'rdim. Ot ekanmi? Ot zo'r ekan ama. Gap yo'q. Lekin Akamizga поддержка omad. qilib like bosib qo'ydi akalar. Давай.